Tushuntirish berib o'tamiz. Mashinamiz Skoda Octavia, 2013 yil, liftback, полный комплектация, planshet, сиденье lar orqa oldi обогрев bor, сиденье orqa oldi isitadi. Mana orqasini ham, oldisi ham isitadi, hamma joyi ishlaydi. Четкий qilib odamlar qilingan, hamma joyi zo'r. Bagaji judayam katta, bagajini shundoq yotqizsangiz divan bo'ladi. Bemalol divan qilib yotib dam olishga borsangiz ham bitta matraschani solasizda, maza qilib yotasiz, damni olasiz. Mashina toza, ikkita хозяин i bor, xolos, ikkinchisi o'zimman. Mashinaga gap yo'q.